Assalomu alaykum, hurmatli bugungi matbuot anjuman ishtirokchilari, hurmatli ommaviy axborot vositasi vakillari, hurmatli mehmonlar. Jizzax viloyati hokimining jamoat va diniy tashkilotlar bilan aloqalar bo'yicha o'rinbosari Ahmadjonov Raqib aka bilan matbuot anjumanimiz tashkil etiladi. Matbuot anjumanimiz mavzusi Jizzax viloyatida millatlararo totuvlik borasida amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan o'tkaziladi. Ma'lumot uchun aytadigan bo'lsam, Jizzax viloyatida 6 milliy madaniy markazlar, ya'ni qirg'iz, tojik, qozoq, rus, tatar va koreys milliy madaniy markazlar faoliyat olib boradi. Yana bitta narsani ijobiy fikr sifatida aytishim mumkinki, Jizzax viloyatida milliy va irqiy nizolarni kelib chiqmasligi, sog'lomligi, turli millat vakillarini hamjihat bo'lib birgalikda yaxshi yashab kelayotganligi bo'yicha Jizzax viloyati respublikamizning yashil hududlar qatoriga kiradi.